17 апрель күні Маркези сайлау комиссиясы конституциави ислохотларның мазмун мақияты ва ахамияты. Янгі Өзбекистан, янгіленген конституция халқаро илмий амали конференциясы дайрасты хорижи қатнашчилар делегациясы иштирокида Өзбекистанда конституциави референдумга тайёргарлик ўриш ва уни ўтказишнинг ўзига хос хусусиятлари мавзусида давра суҳбати бўлиб ўтди. Маркези сайлау комиссиясы аъзолари, референдум ўтказувчи округ комиссиялари вакиллари ва давлат идораларининг бошқа вакиллари ҳам иштирок этган тадбирдан ko'zlangan maqsad Markaziy saylov komissiyasi tomonidan referendumni tashkil etish, referendum to'g'risidagi qonun hujjatlarini, shuningdek, xalqaro ekspertlar ishtirokida amaliyotni takomillashtirish bo'yicha keyingi chora-tadbirlarni belgilashga mas'ul bo'lgan boshqa davlat organlari va jamoat tashkilotlari bilan birgalikda referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha olib borayotgan keng ko'lamli ishlarni xalqaro ekspertlar hamjamiyatiga yetkazishdan iborat bo'ldi. Tadbir ishtirokchilariga referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha Markaziy saylov komissiyasi tomonidan amalga oshirilayotgan tizimli va bosqichma-bosqich ishlar haqida atroflicha ma'lumot berildi.